Barchaga assalomu alaykum aziz obunachilar. Albatta, hozir Tashkent Motors'ta Nukusdagi filialidamiz. Bu yerda qanaqa avtomobillar sizlarga tanishtiramiz. Nukusdagi obunachilarimiz uchun pul topor mashinalardan ko'rib turibsizlar, mana kam avtomobilga o'xshagan, undan tashqari changanglardan o'xshagan, shindralarga o'xshagan haqiqiy pul topor avtomobil. Hammasidan chachishtirib, bir ajoyib nima bo'lgan? TM 02 degani 01, 03, 04 to'rtta pozitsiyada chiqqan akalar. Qo'sh balonli, yakka balonli, undan tashqari dubl kabinalari bor. Narxlarida skidka ketyapti. Ya'ni 1000 dollar, 2000 dollar, 30 million shunaqa atrofida skidkalar ketyapti. Oliy taqom mijozlarimiz bo'lsa, qo'ng'iroq qilinglar. Hozir nalichnida bor. Kimga qiziq bo'lsa, xarid qilishingiz mumkin. Kuz kelyapti akalar, pul topadigan mashina. Olasiz, sirasi ko'chada pul, ya'ni levaga chiqsangiz bo'ladi. Uning uchun klient bo'lish kerak. Ish joyingiz bo'lsa yana ham yaxshi bo'ladi. Xolasiz nalichniga, xolasiz avtokreditga. Biz video rolikni boshladik. Qo'limizdan kelgancha bir chiroyli qilib sizlarga obzor qilib, narxlar bilan tanishtirib o'tamiz. Sog' bo'linglar akalar. Assalomu alaykum. Afsona TV kanalining hurmatli kuzatib boruvchilari, mana bugun bizda KAMAZ zavodiga tegishli bo'lgan TM bartovoylari, ya'ni pul tovar mashinalar to'g'rali qisqacha obzor qilib o'tamiz. Demak, bu mashinalarning surali eng birinchi aytuvimiz kerak bo'lgan narsa, bu mashinalarning bahosi 16500 dollardan hozir skidka vaqtida, ya'ni 14800 dollarga shekam tushdi. Mashinamiz surali ko'rib borsangiz, videoning oxirida shekam to'liq ma'lumot berib o'tamiz. Mashina haqida ma'lumot berib o'tamiz, a? Uji hozir 14800 ga tushdi dedingiz, a? Oldin 16500 edi bu mashina. Demak, aksiya narxida turibdi hozir. Bu yil 23-cha bo'lardi. 23. 23. Kelinmi bo'lsa bu tarafda yon boshini bitta ko'rsatamiz, keyin salonni oxirida ko'rsatib o'tamiz. Xo'p, bu mashinalarimizga qancha yuk ko'taradi, qanaqa benzinda yuradi, motori qanaqa, shular haqida savol, javob bersangiz. Xo'p, mashinamizni motoriga keladigan bo'lsak, motor qismi 1-uchlik, Grinjit motor deb aytiladi. Motorimiz eng kam sarf-xarajat qiladigan, ya'ni rasxod tarafidan eng kam sarf-xarajat qiladigan motor. Danli yo'lda 5-6 litrgacha tushadi. Xo'sh, mashinamizni yuk ko'tarishga keladigan bo'lsak, mashinamiz 1,5-2 tonna yuk kitobida ko'rsatilgan, lekin 3 tonnagacha yukni bemalol ko'tarib beradi. Mana mashinamizni pastki qismini ham ko'rsangiz bo'ladi aka. Aziz obunachilar, ko'ringlar, rammasi adden, men har doim aytaman videoda, rammasi adden bo'lsa haqiqiy yuktiki bo'ladi. Ya'ni bu o'zini tanidan chiqmagan buni rammasi. Resorga keladigan bo'lsak, resor qo'shtirib olasizlar bitta. I zapaskalari tagida turibdi. Bu yog'ida ko'radigan bo'lsak, zadimoslari. Bu mashinamiz akalar Euro 5 hisoblanadi. Shuning uchun 80 biznesda men tavsiya qilmayman, chunki o'zim ham xarid qilganman bu avtomobildan, faqat qo'sh balonlisidan. Benzin rasxodiga keladigan bo'lsak, akalar yuki bilan, ko'pi bilan 8 ta yo 9 ta rasxod qiladi. Agar ko'payib ketsa, bo'lmasa undan ham kam rasxod qiladi. Yana bitta ma'lumot aytishimiz kerak. Bularning hech yeri svarka emas. Hammasi zaklyovka bo'ladi. Zaklyovka bo'ladi, to'g'rimi? Zaklyovka bo'ladi hammasi. Bo'ldi. Bulardan hozir 4 ta pozitsiya kelgan. Albatta, bulardan 4. Sizlarda bittasi turibdi hozir, a? Bu TM 01 degani, TM 02, 03, 04, ya'ni 4 ta pozitsiyasi bor. 4 ta pozitsiya bor, a? Ular o'zini nimasiga qarab, dubl kabinasi, sharoitiga qarab bo'linadi. Dubl kabina xili bor, borti uzunrog'i kerak deysizmi? Qo'sh balonlisi bor. Qo'sh balonlisi kerak. Yakka balonli mana bu endi akalar. Qo'sh balonni ham 2 xili bor. Lekin motor taraflama bir xil, a? Hammasi motor taraflama bir xil. Xo'p. 1.3 motor 83 ot kuchiga ega. To'g'rimi? Xo'p, bu mashinalarimiz endi hozir tentga ruxsat. Agar metan qo'yadigan bo'lsangiz, o'zi avtomatik tentga ruxsatdan bo'ladi, chunki bunga yagona darchadan nima olish kerak, to'g'rimi? Ha, albatta. Ruxsat beradi bemalol. Ruxsat beradi bemalol. Hozir endi bu avtomobillarimiz ham shu sotuvda ko'payib qoldi, yo'llarda ham ko'payib qoldi. Motor taraflama, keling bitta motorini ko'rsatamiz shuni. Motorni ham hozir gapirib o'tdik. Endi motorni ham ko'pchilik so'raydi, qanaqa bo'ladi, qanaqa holatda bo'ladi dedi. Bu ham shu Damas forma sidinan tagida bo'ladi, brat. Sidinan tagida bo'ladi. Mana uzunligi. Bu mashinamiz uzunligi 270 bo'ladi akalar. Bundan ham kattarog'i bo'ladi, qo'sh balon bo'ladi, 02-si, u ham 270 bo'ladi. Dubl kabinalisi bo'ladi, u 260 bo'ladi. I plus qo'sh balonni uzunidan bo'ladi, 330 bo'ladi. Har xil holatda, lekin motor taraflama rasxod kam bo'ladi. Oldi resor bo'ladi akalar buni. To'rt tarafi ham resor bo'ladi aka. Sababi yuktiki bo'lgandan keyin resor. Balkasi ham addenni bo'ladi akalar mana. Ko'ringlar. Naqd pulga olaman deganlarga naqd pulga, avtokredit qilib olaman deganlarga avtokreditga ham xarid qilishingiz mumkin. Bo'ldimi aka? Ha, bo'ldi. Qani? Bu yerda yipi bor bunga addenni qilib qo'yilgan mana. Ko'ryapsizmi? Mana bu narsa ashni ko'tarib turish uchun qo'yilgan mana.
Kötür orayın. Geleyim ya, özüm kötür hemen. Tarafını kısa orayın. Yok. Bunu tart orayın. Bu oldu barış uyuyken. Bu saatin şükür edin. Şimdi hala siz dinle aşında bu öptürüş gerekiyiz. Ana. Tak. Hem onu korsatışma. Ana. Motor kısmı. Bu özümüzde oddiy. Mana dons motorlarga o'xshab ketadi o'zi ko'rinishidan, lekin zapchast taraflama bularda problema bo'lmaydi. To'g'rimi aka? Yo'q, zapchast taraflama umuman problema bo'lmaydi. Zapchast servis hammasi o'zlarimizda bor aka. Ha, o'zlaringda bor, hamma yo'q, ha? Gap yo'q. Mana buni qaranglar. Mashina holatini. Xo'p, salon qismi, motorini ko'rsatding. Akalar, bu yerda ruchkasi bor, mashina baland bo'lganligi hisobiga bu yerga ruchka qo'yilgan. Mashinaga bemalol o'tirib onu siz bulat. King Rock. Yani izdeki sizi neyim? King Rock. Ham yumuşak. Kondisyoner, magnetofon. Rolunu görüyorsunuz. Slütünün gidralik ya bulat ekele. Rol yem. Slütünün gidralik ya. Hazır ki momentte. Hemen şunları. İlektra paket. Yon doğruları bana. Oyna çürük götürü de kollarım. Pol ne? Sıklopadyomlikler. Hemen elektr. Bor ha? Deflektörler hem. Karasayız. O yüzgeçe dizaynda. Çok ne yapışan gibi. Tak. Pultu bana ekele. Bir de pult var, kulüle başladı, iyi bir de kalit. Ana bu masa. Maşına lekin soğuk durup da gelir. Maşına şu bitti, bu yürge nime koymayken halas ha? Monitör koymayken de. İşte bu zaten kamera koysayız buladı. Lekin gazya mutlaka nime. Hani yürüyüşleri. Razgoniyam tez da. Ha, razgoniyam şunaqa. Men o'zim pervalda minib ko'rdim buni. Rasxod juda ham kam, akalar, to'g'risi. Rasxod juda ham kam. Kechkasi, konditsioneri zo'r ishlaydi. Kechka konditsionerda muammo yo'q. Rulni qarang, o'ta yumshoq mana. Rulni o'zim bitta qo'lda mana buryapman. Nimaga bu elektron gidrolikka bo'lganlik hisobiga? Agar multimedia qo'ydigan bo'lsangiz, mana o'rnilari bor. Bemalol buni ochib ko'rib, multimediani unlashtirib olsangiz ham bo'ladi mana. Kondisyonerlar mana bemalol 100% ishlaydi. Xudo xolasa. Kondisyonerlar hammasi 100% ishlaydi. Qiynalmaydi mashina kondisyoner deyaqanda? Yo'q, yo'q, hech qanaqa. Kondisyoner deyaqanda qiynalmaydi. Xo'p. Endi aka, buni narxnomasini tanishtirdik. Qancha pul bilan ochib kelsak bo'ladi? Avtokreditga ham bo'ladi degandek qildingiz. Ha, avtokreditga ham, naqd pulga ham olsangiz, bir kunda bitirib beramiz. Agar avtokredit qilmoqchi bo'lsangiz, boshlanish 30% to'lov, qolganini через bank orqali kredit qilib olsa bo'ladi. Bemalol bo'ladi, ha? Ha, bemalol bo'ladi. I bunda akalar ABS torimiz bor. Ko'pchilik so'raydi. ABS torimiz bor. Mashinamiz qizib ketmaydi. Xarid qilaman deganlar bo'lsa, bemalol akamizga murojaat qilaverasizlar, telefon nomerini qoldirib ketamiz. Bu yerda agar qo'sh balonlisidan xarid qilaman deydigan chiqib qolsa, yetkazib olib keberamizmi? Muammo yo'q, bir kunda oldirib beramiz hammasini. Ha, bir kunda yetkazib olib keberiladi, bir kunda ishi hal bo'ladi. Bir kunda hamma yo'q bo'ladi ekanda, xullas. Mana azobunachilar. Adresimiz o'sha, aeroporti yo'l orasida, mana Tashkent Motors ko'rib turasizlar, 3 qavatli bo'lib ko'rinib turibdi. Texnika ruxsat bo'ladi, sababini aytayapman, metan qo'yganingizdan keyin. 2ta 65 tali metan qo'ysangiz bo'ladi. Ana bu yerga qo'ymanglar iloji bo'lsa metanni, iloji bo'lsa bu yoqqa qo'ysalaring, sababini aytaman. Orqadan ko'pchilik urib qo'yishi mumkin-da mashinani. O'shaning uchun bu metan xavfli. Bu yoqiga 2ta 65 ta, bu yoqiga bitta, bu yoqiga bitta. Bu tarafta benzin bak bor. Benzin bakni ko'tarib bu yoqqa olib o'tamiz. I orqaga bitta duga qo'yamiz, mashina tayyor minishga. Sraz haydab ketaveradi aka. Sraz haydab ketaveradi. Bo'lardi. 2 tonna yuk oladi. Bemalol endi xarid qilaman deganlar aloqaga chiqarasizlar. Xo'p, bundan tashqari qo'sh balonlisi narxi qancha? Qo'sh balonlisining narxi 15300. Aha. Keyin undan keyin TM0304 larimiz bor, dubl kabina, bort uzunroq. Ular ham qo'sh balon bo'ladi hammasi. Ularning narxlari 15800 dan. Ha, eng qimmati dubl kabinali. Ha, eng qimmati dubl kabina, u 15800. 15800 a u. Farqi 1000 dollar. 1000 dollardan farq qilaveradi. Bu bilan 1000 dollar farq qilyapti hozir. Bu bilan 1000 dollar farq. Ha. U ham 4 ta odam orqaga 3 ta oldiga 2 ta bo'lsa, ideti 5 ta 6 ta odamni olib ketadi dubl kabinalisi. O'shaning uchun ozgina qimmatroq bo'ladi, lekin bitta foyda tarafi akalar, ishga ishlaydigan bo'lsangiz, ishchilaringiz bo'lsa ham, bemalol orqaga odamni yuklab, i plus yuk yuklab ketsangiz ham bo'ladi. To'g'rimi aka? Ha, bemalol bo'ladi. Hozirgi kelyapti turgan mijozlar ko'proq nima qo'yapti bunga? Metan qo'yaptimi, propanmi? Metan qo'yapti asosan. Metan qo'yapti. Demak, metanga yaxshi o'rnashyapti, yaxshi yuryapti ekanda, ha? Metan propan umuman saylamaydi. Ha, tanlamaydi-da bu, ha? Tanlamaydi umuman.
endi atmosferniy bo'lganlik hisobiga. Endi zapchaslariga nima deysiz aka? Ichkaridagi zapchaslar nima zapchaslar u? Hozir ichkarida ham zapchas ko'rgandek bo'ldim. Ha, TM-ni, Jack'ni umuman. Bu yerda bor mashinaning zapchasi kelgan, ha? Hammasi zapchasi bor aka. Ha. Gap yo'q. Ha, bu tarafimizda. Hammasi azobunachilar. Ha, bu filtrlarida endi, ha? Filtr, filtrlarigacha bor. Endi asosan filtri va kalotkasi kerak bo'ladi ko'proq bunga. Filtr, kalotka. Agar resor qo'shtiraman desa, mana resori ham bor ekan, ha? Ha, bu kalotkasi, ha? Gap yo'q ekan. Mana kalotkalarigacha kelgan. Bu ham qormizniki ekan, adashmasam, ha? Hammasinikidan bor. Filtri hamma yoqda yetkazib beramiz. Hammasini topiladi. Bu filtrlar nimaniki? Vazduh filtrlari. Ha, vazduh filtr, bu ichki salon filtr, hammasidan bor. Buferi kelgan, mana jacklarda buferlari, oldi buferlari, i faralari mana ko'ryapsizlar. Hammasidan bor. Arqa stopniklari, mana bakovoylari, hammasidan bor ekan xullas. I oliyda qolgan mijozlar bo'lsa chiqarasizlar. To'g'rimi aka? Bo'ldi. Bu tarafimizda M4 ham bor ekan, ha? M4 avtomat karobkamiz. Ha, M4 avtomat. U narx qancha bo'yo avtomat? Uni narxi avvalgi narxi 29 ming edi. Hozir unga ham skidka bergan 28 ming dollar. Bu, ha? Ha. 1000 dollar tushyapti bunga ham, ha? Endi bu avtomat bo'lganligi hisobiga ot kuchi ham ko'p buni adashmasam. Ot kuchi ham ko'p bo'ladi, motor. Nechta ot kuchi bu? 204 ta, ha? 211 ta ot kuchiga. 211 tami? Bu 2 turbo mu bu? 2 turbo motor. O. 2 turbo ekan mana. Mana. Endi bunga 92-95 ta endi tavsiya, ha? To'g'rimi? Iloji bo'lsa 92-95 qo'yib yuring. Ha, endi bunga 80 qo'yib bo'lmaydi, turbo bo'lsa. Turbo motor. Gap yo'q. Bu sebilimi bu ham? Remen bo'ladi aka. Remen, ha? Buni narxini qancha dedingiz? 28 ming. Bu ham avtokreditga ochib kelsak bo'ladi. Lekin nariga mexanika jack M3, M4larga nisbatan buni qulayligi juda ham ko'p, ha? To'g'rimi? Asosiy farqi buni motorida, keyin xadavoylarida. Xadavoylari ham amortizator bo'ladi bular. Ha, orqasi ham, oldi ham hammasi amortizator bo'ladi. Bu B kategoriyami aka bu? B kategoriyada bemalol yursa. 9 kishilikmi? 9 kishilik. Mana. Tayyor amortizator bo'ladi ekan. Gap yo'q. Bu M3 akalar, bu M4 balandligi ham M4 ga M3 ga nisbatan baland ekan bu. Balandligi ham, ichlari ham kengroq. Kengroq nisbatan. Mana bunda ham bor, tepasida konditsioner, orqaga bemalol regulyovka qilsangiz bo'ladi, lekin bunga obязательно poli qilish shart. Ha, poli qilish shart. To'g'rimi aka? Bu rasxod qanaqa endi aka? U turbo bo'lgan hisobiga rasxodi yuzga 10-12 litr. 10-12 litr rasxod qiladi, ha? Narchinida bitta qopdi. Nalishida hozir Nukusda bitta. Bitta. Bu yoqda qo'rg'ilab ochiladi bu ham. Bunga nisbatan buni kattaroq ochiladi ekan. Xullas, mana ko'rinishlari. Tanlab olish imkoniyatingiz bor. Uzoq yo'lga yuradigan bo'lsa, asosan M4 ni tavsiya qilaman, chunki buni mexanikalari keladimi? Mexanikasi keladi, xudo xolisa 2024-lar endi kirib keladi bizga. Endi, ha? Endi kirib keladi. Lekin bularga hozir o'sha rastumushka yopildi-yu, adashmasam. 2024-lar oktyabrda keladi, xudo xolisa. Ha, oktyabrda. Bo'ldi aka, sizga ham rahmat. Xudo xolasa, obunachilarimizni bir chiroyli qilib xursand qilib jo'natasiz degan umiddaman. I aytilgan narxlar hammasi realniy narx. Realniy narx. To'g'rimi aka? Biz o'zlarimiz podarkalarini, sovg'alarini berib, rozi qilib yuboramiz. Jo'natib yuboramiz-a? Bo'ldi.